Har bir kasb jamiyat taraqqiyotining poydevori. Har bir mutaxassis esa kelajak bunyodkori hisoblanadi. Bugungi kunda zamonaviy kasb egalarini yetishtirishda an'anaviy uslublar bilan emas, raqamli yondashuv, tizimli boshqaruv va sifatli ta'lim bilan amalga oshirish maqsadga muvofiqdir. Bugungi zamonaviy ta'lim bu nafaqat bilim berish, balki jarayonlarni samarali va aqlli boshqarishdir. Kasbiy ta'lim platformasi aynan shunday yondashuv uchun ishlab chiqilgan. Tizim asosan ta'lim markazlari uchun mo'ljallangan bo'lib, zamonaviy talablar asosida ishlab chiqilgan integratsiyalashgan CRM tizimi hisoblanadi. Platforma orqali siz real vaqt rejimida o'quv jarayonlarini vizual va tahliliy dashbordlar orqali kuzatish, mijozlar bilan ishlashda lidlar oqimini tizimli boshqarish, o'quvchilarni elektron tarzda ro'yxatga olish, guruh va dars jadvallarini shakllantirish, buyruqlar va shartnomalarni elektron shaklda tayyorlash kabi imkoniyatlardan foydalanishingiz mumkin. Qolaversa, tizim Face ID texnologiyasi asosida elektron davomat nazoratini ta'minlaydi. Onlayn imtihonlar va elektron sertifikatlash mexanizmi orqali natijalarni tez va ishonchli rasmiylashtiradi. Barcha moliyaviy harakatlar esa aniq hisob-kitob asosida nazorat qilinadi. Bundan tashqari, xodimlar va filiallar boshqaruvi, topshiriqlarni biriktirish va ijrosini nazorat qilish, shuningdek, eslatmalar va rejalashtirish funksiyalari foydalanuvchilarga qulaylik yaratmoqda. Kasbiy ta'lim platformasi sifatli boshqaruv, raqamli qulaylik va barqaror o'sish yo'lida ishonchli hamrohingiz.